Jon aka, 30 ming so'mlik заправка qo'ying. 10 ming qo'ysang qo'y, 10 mingdan ko'pi ko'p. Bo'lmasa boshqa заправка ga boraman. Ha aka, bildim man sizdan. Hali qish keladi-ku. Man siz bilan o'shanda gaplashaman. Bo'ldi, bo'ldi. Oshxona emas, joyim yuragingda, harakat bo'lakat yo'lagingda. Oh, mana 1 soatda уже 95 ming so'm pul ishladim. Endi soat 12 gacha bang'ir-bung'ir 300 ming, 400 ming ishlab, Soqqani samolyot qilib tashlayman, bora onasini emsin. Jon aka, 150 ming заправка qo'ying. Ye? Aldaysan-ki, Sardor. Aldaysan-ki. Yozda esingdan 30 ming so'mlik gaz заправка qo'ying aka desam, 10 minglik qo'yaman deb dodvoy qiluvding. Mana qo'yasan, mana. Aka, bir safar qo'ying, chivisini ham berib ketaman. Bu yil sanga очередь yo'q. 2027 yozida o'ylab ko'ramiz. Bilasanmi, arablarda bitta gap bor. Al qasos minal haq. Ya'ni yozda bizni qadrimizga yetmadingmi? Qishda mana yetamiz san qadringga. Aka, gaz shlangangiz bormi? Topiladi. Shundoq bitta burnimga pisillatib olay. Yuragimni yulib, oyog'ingizni tagiga tashlayman. Angrenda hech qaysi заправка ishlamayotgan ekan. Oh, bevafo. Ukam, yopildi-ku уже, 7 da yopilamiz ha, ukam, vaqtli qilib kelsang bo'lmaydimi? Men mahbus 786 metan darchasidan ma'yus boqaman. Agar bugun очередь im kelmasa, metan tagida moshinamda yotaman.